Ramazonda bu duoni aytib, Alloh tomon uzatilgan qo'llar quruq qaytmaydi. Hamma bilan birga qaytaring. Allohumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anni. Bu istig'forda hozir ko'p aytishimiz kerak, chunki Ramazon 3 qismga bo'linadi. Avvaluhu rahma va awsatuhu mag'fira va axiruhu atqun minan niron. Hozir esa birinchi 10 kunligidan o'tdik, mag'firat qismiga keldik. Bu vaqtdan foydalanib olishimiz kerak, ko'proq tavba qilishimiz kerak. Bir misol keltirilgan, cho'lda chanqoqdan joni uzilishiga oz qolgan inson suvni ko'rganda qanchalik xursand bo'lib ketsa, Alloh bir bandasi unga tavba qilganda undan ko'proq xursand bo'lib ketar ekan. Shuning uchun tavbani ko'paytirishimiz kerak, chunki bir o'ylab ko'ring, qiyomatda hatto yuzimizga qaramasdan qochib ketadigan odamlarni xursand qilish bilan umrimiz o'tib ketyapti. Tug'ilganimizdan hozirgacha rizqimizni berib kelib turgan, yuragimizni har bir urishiga ruxsat berib turgan zotni xursand qilishimiz kerak emasmi bundan ko'ra? Va bir narsani iltimos qilib qolaman, bu videoni yaqinlaringizga yuborib qo'ying. Chunki payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning hadislari bor. Yaxshilikni tarqatgan, uni qilgan bilan bir xil savob oladi. Shuning uchun yaxshilikni tarqatsangiz, agar ular siz sababli shu duoni aytsalar, sizga savobi kelib turadi inshaalloh.